Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bir mijozimizga Termiz shaharga 7 ga 9 Akulada, mana shu Akula traktorimizni datchiklari bor, Akula traktorni pachka доставка qilib beramiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati, Denov shahrida joylashgan. Bizda 32 xil assortiment bor, xudo xohlasa. Turli xil turdagi assortimentlarimiz kelgan. Royal, Kubato, Xromiki, Zver, Texa, xohlagan turdagi motokultivatorlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, Balgat, Yopa, Kingmax, Tizer, Takara, turli xil turdagi motokultivatorlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqasiz. Manzil Surxondaryo viloyati, Denov shahrida joylashgan. Bo'lsa xalqimiz bo'lsa, eng yaxshi, eng a'lolarini, xudo xohlasa, sizlarga ulashishdan inshaalloh charchamaymiz. Duo qilib qo'yasizlar inshaalloh. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu traktorni hozir доставка qilib berilyapti. Turli xil turdagi. Sharshara shashlikxonada o'tgandan keyin Mebel City yozuvi tagida joylashgan, marhamat, ko'rsangiz bo'ladi. Tepa qismida Mebel City, past qismida mana Iniko magazin. Sifat, качественный, eng a'lo mahsulotlardan kerak bo'lsa, xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqarasiz. Mana hozir доставка miz inshaalloh Akuladan. Xudo xohlasa, 813 xizmatda hoji akamiz, Alloh rozi bo'lsin. Mana orcha ayollar ketyapti inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Kerak bo'lsa, inshaalloh, mana bunaqa Xitoy original дробилка larimiz ham bor. Turli xil turdagi mahsulotlar, inshaalloh, aloqaga chiqarasiz.